Chaqiryapti Jalil. Otda uzoq qo'yib yuborma, yaqinroq chop. 492. 492. Bir kim ketyapti? Husan. Husan birga chiqib oldi. Yaxshi. So we have had a lot of the 800 meters track, and this is the T35, T36, Husan juda atirib T37, beryapti. T38 Tez athletes boshladi. running right now. The under 20. Ha, chidasa bo'ldi, tez boshladi. Ha, balkim tayyordir. Mosh tayyor, chunki shuncha mehnat qildi. Yaxshi Doston ham otdi. Husan yaxshi. Husan yaxshi. Qadamni ochib, shak bilan ketaver. Yaxshi Doston. Yaxshi Husan. Qadamni och, qo'lingni balandroq ishlat. Qo'ling osilib qolmasin, qo'ling ishlat. Yaxshi. Yaxshi, bir kirib qoldi. Husan orqasidan Doston ketyapti. Doston uzoq qo'yib yuborma. Husanga osil. Husan yaxshi. Husan молодец, ushla endi, tashamasdan ushla shuni. Ushlaymiz shuni Husan. Yaxshi. Atrif ancha. Husan finish yetib oladi hozir. Husan finish. Voy bilan qo'shdi. Ana qo'shdi lekin. Husan finish. Husan ishla, kelyapti orqangdan. Husan finish. Husan finish. Husan finish kelyapti. Husan finish ishla. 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 Finish yetib oladi. Yetib oladi Husan. Finish. Yetib olma endi. Husan ishla. Husan давай. Husan birinchi o'rin. Voy молодец. Husan молодец, sen buni uddalading. Молодец. Doston Qahhorov 3-chi bo'lib marra chizig'iga yetib bordi. Husan молодец. Молодец, zo'rsan sen. Sen bugun chempionsan.